Hammaga salom bo'ldi. Bugun ikkinchi qismi Minecraft o'ynaymiz. Bugun o'ynaymiz. Yana bitta Minecraft. Xo'p, biz bugun serverga kiraylik, qanaqa o'sha yerda o'ynaymiz. Mani hozir raqamni o'zgartiraman. Men bilishini Lekin men qani Zokirjon qo'yaman. Otibmi? Chunki kerakda ot qo'yish. Например, man mikrofon kirsa kerak. Qani kiramiz. Загрузка ресурс. Qani, например, man 5-server tanlayman. Moli bo'lmasa, samolyot Kiradimi hozir? Sen nima qilasan? Nikoh osmondan yerga tushadi deyishadi. Qani? Bormi? Meni juft halolim. Men Kirdi. Bu yerda ot yozish kerak bo'ladi. Zokir. Uxlab. Zokirjon отправить. Endi выживание qilish kerak. Bunaqa narsa o'ylasam, nima nega bunaqa bo'ladi? Yoki kimdir qo'yganda, mana bunaqa narsani kimdir qo'yganda, mana bunaqa narsalarni kimdir mana tepasini qilganda yoki Herobrine kelganda keyin bunaqa qilgan. Qo'rqinchli. Qani? Выживание qilamiz. To'xtang. Bittasi qaraychi. Ha, yo'q. Yo'q ekan. Sindiramiz. Ko'rmayman qayerda tushib olgan, lekin mana inventarimda turibdi. Bosamiz. Kreativ bo'lganda zo'r bo'ladi. Lekin hamma serverlarda выживание bo'ladi. Men o'zim serverim qildim, lekin u yaxshi bor. Unga nimadir qilish kerak hali. Mana sindirib olsak, elementarimda tushaver ekan. Endi serverda o'ynamaydi, yo'qmaydi. Hech kimni topolmayman-da serverda. Yunusga nimalarni deng? Nima qilmoqchisan o'zi? Hozir yangi mir qilaylik. Yana seni kasliga bu yerdan quvilmadik. Men serverimni xohlashadi, qanaqa kirishga kirsa menga aytinglar, kommentariya yozing. Mana Zokirjon deb yozib qo'ying birinchiga. Nima serveri? Mana IP mana serverimni. Zokirjon.aternos.mc. Mana keyin bosasizlar, keyin mana pastida portni 12862 mana. Hozir men yozaman. Mana shunaqa joyi. Shunaqa joyga yozasizlar. Keyin saqlanch qilasizlar. Играть bosasizlar, keyin menga hozir qilmas kerak. Mana kirib qo'yaylikchi. Kutib turaylik. Aytdim-ku, kirmaydi. Mana bilmayman nima qilish kerak. Не удалось подключить к миру. Bilmayman. Anaqa bilsanglar, iltimos yozinglar. Kim o'ynayapti? Qo'y, kimdir o'ynayapti Minecraft. Qani kiraylikchi. Kimdir o'ynayapti hozir. Ko'ringlarmi? Mana bitta nimadir chiqyapti, kimdir o'ynayapti. Xo'p, kim u? Offline. Bilmayman u kimligini. Bo'pti bolalar. Qilamiz. Miro. Плоский qilamiz. Modlar yo'q deyman. Manda modlar yo'q. Создать bosamiz. Такие пользователи, как вы, o'qishga успеть qiladi. Генерация ландшафта. Tushunmayapman. Tushunishni ham istamayapman. Rostdan ham aybli. Robotni Shahrizodaga va'da bermasligim kerak edi. Roma. Mana kirdi. Men qizni yo'qotib yuribsan. Ana. Nima qilishni bilmayman hozir. Lekin men mexanizm qilgim kelyapti. Boshqa bu yerda, boshqa videoda qiluvdi bu video Minecraftda. O'sha mexanizm qiluvdi. Yana boshqacha mexanizm qilgim kelyapti. Esimda bo'lsa kerak. Qani birinchi mana bunaqalar olamiz. Shuni birinchi qo'yaylik. Mana qo'yamiz. Mana qilamiz. Adashmasak. Mana qo'ydim. Endi adashmasam mana qilamiz. Keyin mana buni qo'yamiz. Qo'y. Mana qilamiz. Saqlamaymiz. Mana qilamiz. Keyin adashmasam mana buni qilish kerak. Qaniydi? Endi narsa kerak. Qani? Mana zabor kerak. Mana. Mana qo'yamiz. Endi adashmasak suv qilamiz. Mana vedro qilamiz. Suvdan vedrosini olamiz. Jo'natib qo'yamiz. Adashmasam shunaqa qilish kerak. O'xshamasa bilmayman. Nima qilish kerak? Mana qilamiz. Endi dinamitni olamiz. Dinamitni olamiz. Mana olma. 9 ta oldim. Endi bamiga qo'yib chiqamiz mana bularga. Qildik. Qilib bo'lganimda ko'rsataman sizlarga. Qani bolalar qilib oldim. Mana hammasida bor. Qani mana hammasiga qo'ydim. Mana ko'rsatdim hozir. Endi mana bunaqa narsa yasaymiz. Mana buni o'ramiz. Mana qilamiz. Mana buni qilamiz. Mana buni qilamiz. Endi rechak olamiz. Yo, bu bo'lmaydi. Bo'lmaydi bu. Nima qilar kerak? Запуск qilish kerak, keyin mana bu nimadir bo'ldi. Mana bunaqa qiling. Adashmasam shunday qilamiz. Keyin rechak qilamiz. O'xshamasa bilmayman. Rechak. Voy, o'xshamadi. O'xshamay qoldi. Qani bolalar, bu o'xshamadi. Unda bitta zo'r dars ko'rsataman. Qaranglar. Biza mana qilamiz, fiyol yozamiz. Keyin mana qilamiz. Qaranglar. 2 3 4. Keyin mana qilamiz. Keyin buni qilamiz. Suratlarga va'da qilamiz. Oxirgi mana 23 TNT qilamiz. Yana o'qqa bosamiz, keyin mana bu narsa chiqadi. Uylarni gapiradi. Qani qildik. Bo'pti bolalar. Qani bolalar, videoni tugatamiz. Hammaga xayr.